Mana pomidorlarimizga ham so'kichaklarni tikib qo'ydik. Xudo xohlasa, mana 10 kun bo'lib qoldi. Xudo xohlasa ko'chatlar, законник hammasi почти gulga kelib qoldi. Oldi gullab. Hammasi yaxshi bo'lib qoldi mana. So'kichaklar mana qilib qo'yib qo'ydik. Ko'chatlarimiz mana gullab qoldi o'sha. Ko'chatlar. Ko'chatlar rosa chiroyli bo'lib qoldi mana.